Ha, yoqing. Evet, tamam. Bitta gaz bering qani? Ha. Sekin, sal minero gaz bering-da. Bitta bosib qo'ying. Böyle. Böyle tam. Bu çöktü. Ha, mana shu hozir ichidan chiqadi-da, nima bo'lsa. Kichkinachadan ha? Xo'sh. Assalomu alaykum do'stlar. Mana hozir yana bitta qiziq video. Mana shu videoga orqa gulishtil bachogini ta'mirlab ko'rsatgandik. Hozir sredniy bachogi, gulishtil bachogi, rezonatorni ta'mirini ko'rsatamiz. Arlonda avtomobilda yuradigan tanishlaringizga videoni yuborib qo'ying. Juda qiziq. 10 yil bo'ldi-da buni chiqqaniga hozir. Mana 10 yildan oshdi. Endi shunaqa problemalar chiqyapti-da bunga. Katalizator bor. Mana bu yerga ush. Mana bu da ush. Shuni almashtirib ko'ramiz. Tak, buni hozir hech kimning ham xayoliga kelmaydi. Mana shu gofradan bo'lishi ham mumkin, sredniy bachokdan bo'lishi ham mumkin. Yaxshi ko'rinyapti-da. Qorinchasini bilmaymiz lekin. Bu tomonda nima bo'lgan bilmaymiz. Ichidagi turbasi yaxshi turibdi. Birinchi mana shu gofrani almashtirib ko'ramiz. O'sha shavqin shundan chiqyaptimi deyman-da. Netovuzda. Qani? Gofradan ekan, ha? Yana bitta bo'lsin. Bo'ldi. Bo'ldi. Yomon chirmay turibdi-da ichim. Gaz bosgan payt mana bu kirishgachalar liskga urilyapti-da, jag'ilyapti. Görün ha. Bunisi. Dalini urgan bet jag'ilyapti. Tegadi. Ne yaptı ha? Hoppa. Kontaksiyalar quyib o'rganda buni yaxshi qilib so'rga qilib chiqamiz hozir. Turbalar yaxshi turibdi. Turbasi zo'r. Yana 10 yil ishlayveradi, 11 yil ishlamaysa. İki ayağımda o zaman şimdi. Sığırka qilamiz, izolyatsiyadan joy tiqamiz. Yozcha zo'r bilamiz bize. Xo'sh, izolyatsiyadan joy qo'yamiz. Bunisini ham
Xo'sh. Vata dabobga qildik. Sal past ekanda o'ziniki. Stikla vata. O'ziniki boshqacha. Bunaqa ekanda. Biz mana sariqdan qo'shdik. Xo'sh. Bir svarka qildik, hozir yana tepasidan ham. Kirishga yapamiz. Nasib bo'lsa o'zchasi zo'r bo'ladi. Xo'sh, bitdi-da bu, bitdi. Bilib qo'ygan yaxshi. Qo'ygasin chotga. Shanaqa tichka olib bering. Suvda qo'yilgan. Bitta to'ldiramiz, keyin ko'ramiz. Shunday bo'lsa, yo, zat nimadan kirsangiz mana pastdan ko'rinadi-ku. Sep tashing. Ha, o'sha stiklari sep tashayman-da mana bunikida. Zanglamaydi, yaxshi turadi. Bu bachak qo'yilgan. Buni ulaymiz. Keyin ovozini eshitamiz, ha, nima deydigan. Ne? Xo'sh, mana. Buni yechamiz. Tepasini qanday svorga qilamiz deymiz-ku. Mana bemalol ko'rinadi. Pastdan svorga qildik, bu tomondan tomonni. Tepani. Mana bemalol ko'rasiz. Bilishdan tushadi ozgina. Necha tushib qolsin. Yo'qroq quyilgan zo'r. Qani bachakcha olib borayapman. Bitta yakka bosing. Ha. Bitta. Mana. Tamam ha?